Qimirlama, qimirlama, mana qaychini uchi o'tkir. Ona bittaroq olib keldim. Olib borib berda pulini qaytarib olib kel. Pulga mana yeb kelaman. Toshni tomirini yeb pulni qaytarib olib kel dedim man senga. Hop. Qimirlavermasan ham. Och. Og'zing och. Tishlama qo'limni. Mahkam ushla, e? Buni marojni yeyishdan oldin o'ylash kerak edi. Och. Endi sen og'zing och. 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 Qayerga qochyapsan? Ana shira qo'yganim qayerga ketdi bu? Mana mana shunaqa paytda mana kerak bo'ladi bu. Ko'tar, bo'yningni ko'tar. A, yaxta ekan. Ha? Issiq bo'lsinmi? Qizi yopdi endi. Bir yoqda bir qizdiryapti deysan. Qitiqim kelyapti aya. Qimirlama, yot. Arqonga shashka o'ynasa bo'lar ekan, a? Qani shashka o'ynay, jinnimisan, bo'lmaydi-ku. Nima aytganim yo'q-ku, bu aytyapti-ku. A, jim o'tirib chiqibdi o'zi. Qattiq qilyapsan. Nima qildilaring yana? Kon kirgan oyog'iga. E, shoshma. Ona, ona keling, keling, keling. Onam aytdilar, hidlay kallasi shamollashdan ol ekan. Yaxshilab hidlasan. E, ko'zimga kirdi. Ay, chuqur chuqur hidla. Burning achib ketishi kerak. Uyga ham olib kir, viruslar o'lsin. Yana ehtiyot bo'l, cho'g'ini yerga tushirma. Hay. Nima shalg'am yemayman, kartoshka yeyman. Kim aytdi shu gapni? Nimaga yemaysan shalg'am? Yaxshi-ku. Zubnoy pasta qayerga qolibdi endi? Kim aytdi senga issiq choynakka teg deb? Ha, men bilmadim-da. Nima bo'ldi buningga? A, qo'shnini suvarkasiga qarabdi. Ay, og'riyapti. Jim, Ha. o'zingiz qayerga ketyapsiz? Xon saroyini shu yil topshiriladigan orzular loyihasidan 100% to'lov qilsa agar kvadrat metri 11 million 990 mingdan ekan. Yoki boshlang'ich to'lov qilsa, qolganini muddatli to'lovga 24 oygacha bo'lib to'lasa bo'ladi. Men o'shani ko'rib kelay. Ey, sandiraqlab yurmay darrov qayting. Ay. Aya, qo'limdan ari chaqib oldi. O'l arini uyini kavlamay. Bor ukang qo'liga loy sur. Ha. Ha. Tozajonga tegdi. Ey, sandiraqlab yurmay darrov qayting. Ay. Aya, qo'limdan ari chaqib oldi. O'l arini uyini kavlamay. Bor ukang qo'liga loy sur. Ha. Ha. Tozajonga tegdi bu sumarlar. Aka, o'zi shunday qilinadimi? Men bilaman, shunday qilinadi, qil tamom. Ay loydi shunday shuvaydimi? Ay bular odam bo'lmaydi bular. Yoshlik sani o'ylamagan kim.